Yaxshi va zamonaviy, baland sifatli ta'lim beruvchi ixtisosni tanlash xohlaysizmi? Bunday bo'lsa, Tojikiston huquq, biznes va siyosat davlat universitetiga marhamat qiling. Bu yerda sizni tahsil olishingiz uchun yaxshi sharoit va imkoniyatlar, zamonaviy shinam auditoriyalar, so'nggi innovatsion texnologiyalar bilan jizolangan laboratoriyalar, internet, ilmiy va elektron kutubxona sizning xizmatingizga muntazir. Mukammal nizomga ega bo'lgan elektron tarmoqlar va axborot texnologiyalari, kompyuter va test markazlari, Yevropa va tillarni o'rganish markazi, texnologik park, stadion, zamonaviy yotoqxona va dam olish va o'qish uchun qulay sharoitlar mavjud. Mashg'ulotlar yotoq va yuqori malakali ustozlar ishtirokida olib boriladi. Talabalar nufuzli chet el universitetlarida tahsilni davom ettirish, xalqaro dasturlar bilan ishlash imkoniyatiga ega. Peshqadam muassasa va korxonalarda tajriba o'tkaziladi. Siz bu imkoniyatlarga ega bo'lishni istaysizmi? Siz orzularingiz tanho bizning universitetda amalga oshadi. Bizning universitetimiz porloq kelajagingiz sari rahnamolik qiladi.